Navbatdagi sura Vaqiya surasi. Endi suralarimiz ko'p bo'lgani uchun qisqaroq-qisqaroq to'xtalyapmiz. Agar uzoq to'xtarsak, bu vaqtimiz yetmay qoladi. Vaqiya surasi Makka'da nozil bo'lgan mufassallardan, uzun mufassallardan va shart bilan boshlangan Iza Vaqatil Vaqiya. Qur'on Karimda 7 ta sura shart bilan boshlangan ekan. Shular Iza Shamsu Kuvirat, masalan. Shunga o'xshash 7 ta sura shart bilan boshlangan birinchisi mushaf tartibi bo'yicha voqea surasi hisoblanadi. Nozil bo'lish tartibiga ko'ra 46-chi sura, mushafdagi tartibiga ko'ra 56-chi sura. Sura mushafda 3 sahifadan sal ko'proq. 3 sahifadan sal ko'proq joy egallagan. Oyatlar adadi 96 ta, lekin ixtilofli. Mana hozirgi Madina mushafida 96 ta. Lekin ba'zi mushaflarda 92 ta, 94 ta bo'ladi. Nega desa, o bazı ayetler bazı mushaflarda ikiye bölünedi, bazı da bitti veriledi. Bu savalı bırak verip kaldı da. Bana dedi, falan surada, falan mushafta açsız 92 ayet, ya ki 94 ayet, Medine mushafında 96 ayet. Kaysi bir doğru yok, suranın bir kısmı yok mu degen hayal kiyen, der o. Bir tanesi de sura keltarak mı? Degen hayal derhal demek zihinge kelgen. Yok, ona kalmaz. Söz, sözler hepsi, yüz harfler sözlerde farkı yok. Fakat taksimde fark var. Gahırda bazı mushaflarda iki ta ayetini bitti rakam bilen, belirgilen, bitti kılı var, yubarılgen, bazı da ikiye bölüngen. Şundan ayetler adadı farklı buladı. Ayetler adadı özü, Kur'an boyunca ayet adadı farklı. Kadımdan kıraat ulamalar ortasında sahabalar ve arası da ihtilaflı bugün. İbn-i Mesud raziyallahu anh'a ayet edilir. Bir günü ayetler adadı hakkında bir başka sahabalar bilen ihtilaf kılıp kaldı. Burav ya bu yerde ayet var dedi, burav ayet yok dedi, burav bu sure mesela 96 ayet, burav 92 ayet dedi, ihtilaf kılıp kaldı. Keyin Resulü Ekrem aleyhissalatü vesselam'dan sonra geldi vardı. Eşikteydi Ali türgeniken Hazreti Ali raziyallahu anh. Ki Hazreti Ali'ye ayettik, şuna kadar biz bazı falan falan surelerde ayetler hakkında ihtilaf kılıp kaldı. Çünkü anıgın Resulü Ekrem aleyhissalatü sonra mahçımız. Dedik. Şunda Ali raziyallahu anh'u kirdiler de deyirler, İbn Mesud, Ali kirdi de çıkıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler ki kimge kanaka örgütleyen bursa öşende uksun. Ve kitapta ihtilaf kılışmasın. Sizlerden aldıngılar kitap üstünde ihtilaf kılıp halaketki üçledi dediler deyip etkenler. Bu Resulullah Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın talimlerde özü ayetler adedinde fark bugün. Bu Allah'ın hikmeti. Yani bunda ham nimadir hikmetler insanlar sekin sekin düşünüp yetib bora oladı. Muhimi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sahabalarga o'rgatganlarida ularga ayetlerini qanday belgilab bergan bo'lsalar shundoq olib qolishgan, shu bo'yi rivoyat qilgan. Va keyin mana shu ixtilof davom etgani uchun ayetler adadida fark var. Ayetler adadidagi fark kalimalarga daxli yok. Taqsimdagi fark xolos hisoblanadi. Aynen mana shu holatni biz Vaqiya surasida kuzatishimiz mumkin. Kelimeleri 379'da, harfler adadı 1719'da, 27. cüzün 13. 16. sayfalarında caylaşken. Vaqiya surasının bir günde namı var, Vaqiya. Vaqiya kıyametinin namı. Sura bana şu nam bilen başlanadı, bana şu söz bilen başlanadı, birinci ayette yok. Ve suranın içi de hem aynen bana şu mana devam etedi, yani kıyamet halatları devam etedi. Suranın fazileti barasında biz umumi müfessel suralar hakkında kelgen hadis ve eserlerini işleşimiz mümkün. Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın hadislerinden hem sahabalarının tariflerinden hem alışımız mümkün. Şimdi yine bir hadisini biz örgenip ötkenimiz. Bu hadisini biz adışmasam Hud surasında örgengenedik. O şimdi İbn Abbas raziyallahu anhu etkenler. Ebu Bekir raziyallahu minge ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge Ebu Bekir saçlarınız, saç sakalınızı ak çüşüp kaptı ya Resulullah deyiptiler. Şimdi Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam ha min Hud Vaqiya karıttı degenler. Başka suralar hem var. Hud, Vaqiya, Mursalat, keyin Zelzele suralarını sana gelirler. İde Şems Kuvirat, Kuvirat surasını ve Nebe surasını sana bötkenler. Yani öşe, yani öşe Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselamın demek mana shu hadislarda men soch soqolimga oq tushirgan suralar deb sanaganda Vaqiya surasi ham bor.
Demek Uzat Aleyhisselatü Vesselam'a bu surenin asası nimesi tasir kılgen buladı? Asasen kıyamet. Asasen kıyamet halatı o kişiye tasir kılgen buladı. Onu ayetemiz lazım inşallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bamdat'ta Gahada Vakıya suresini okurkenler. Vakıya bana şu Cabir ibn Samura yaptılar ki Nebi aleyhissalatu vesselam namazını yengil okurdular. Şu vakıya ve şunge okşaş surelerini bana şu bana şu ketteliğindeki surelerini zem sonra kılardılar. Bamdat'ta diye yaptılar. 96 ayet 80 ayet 100 ayetlik demek ki surelerini Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam Bamdat'ta zem sonra kılarkenler. Hazreti İbn Mesud radıyallahu anhu onun kızları vardı. 3 tane kızı bulgen eken. Hazreti Osman halife peytlerdi. Hazreti İbn Mesud radıyallahu anhu bimar bulup kaldılar. Vefatlardan aldığı bimarlık. Hazreti Osman radıyallahu anhu kirip kesel görgen bulup kirip hallardan haber aldılar. Da eytiler ki Abdullah senin kızların var. Senin dengin kıynelmese. Şünge men bir tayinlesin. Bunlar menge vazife etsin. Men bularge şunu men cari kılsam. Aylık acele etip duramayın mı? Yani ki çünkü o şaş tasarrufunu etsin, ben şunlarla keyin bunların bana rızktan kıynelmesliği için ben çünkü bir ayta diyen yapayım olsa etsin ben hizmetke teyyar ben dedi Hazreti Osman. Şimdi İbn-i Mesud radıyallahu anh'a etkiler. Yok kızlarımda hiç kanaka bunun yardımcı hacatı yok kızlarımda. Ne geldiyse ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den eşitken ben. Kim akşamda Vakıya suresini okusa rızk keng bo'ladi, birovga muhtoj bo'lmaydi deganlar. Men uchala qizimga ham voqeani yodlatib qo'yganman deganlar. Bular har kuni shomdan keyin voqeani o'qiydi. Shomdan keyinmi, oqshom, kechki payt. Shuning uchun men bularning rizqidan, bularning demak, hayotdan xotirjamman, tashvish qilma deganlar Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu. Shuning uchun haliga eslab o'tdik-ku, Naqshbandiylar shomdan keyin voqeani vazifa qilgan. Mana şu hadisten alışken, mana şu İbn-i Mesud radıyallahu anh'ın gaplarından alışken olar. Hakikaten bunu tecrübede körgen, köpçülük körgen. Bizge dedem şu Vakıya suresini yatlattırgen dediler. Aldın, mana şu hadisine ait bergen. Mana şu hadisini dedemden eşkenmiş. Keyin kitaplarda ham gördük. Dedem mana şu Vakıya'nın okuşunu öşe biz balaligimizde yok bizge tayyirlep ait erdiler. Çünkü hayatta köp körülgen eken. Şu hayatta kıynelip, rızktan kıynelgen adam Vakıya suresini okuyup yürüse inşallah rızkta faravallik buladı. Masruk etken ekenler, evvelgiler ve ahirgiler, dünya ve ahiret ilmini kim örgen mahcup olsa Vakıya suresini okusun. Onda hamesi bağır. Degen ekenler. Yani Vakıya suresi de bana şunaka demek ki köp mavzu yaratılgen. Bismillahirrahmanirrahim. İza vaqa'atil vaqi'a. Özü vaqi'a, vaqi'a sözü vaqa'a fe'lidan olingan. Yani vaqi'a bo'luvchi degani. Nega qiyomatni vaqi'a bo'luvchi deb aytilgan desa, albatta vaqi'a bo'lishiga ishora sifatida. Qiyomatning nomlari bor. Soat degan nomi bor. Soat o'zi bu vaqt degani, to'g'rimi? Nega qiyomat soat deyiladi? Chunki u uning soati aniq bo'ladi. Keyin u o'ziga xos bir vaqt. Mana bu o'lchalar, mana bu bizning kun tunimizni o'lchoviga tushmaydi. Xuddi shuning singari qiyomat voqea bo'ladi-ku. Voqea bo'lishi aniq bo'lgani uchun voqea deb atagan Qur'on uni. Endi voqea voqea bo'lsa, suraning haligi jumlalari mana shunaqa bir go'zal. Laysa li waqa'atiha kadiba. Uni vaqe bo'lishini yolg'onga chiqaruvchi yo'q. I uni yolg'on deydiganlar bor-ku. Desa yo'q, ular tilida yolg'on deydi xolos. Lekin uni borni yo'qqa chiqara olmaydi. Siz biror bir ishni harakatni qilyapsiz, shuni yo'qqa chiqara olsangiz, siz shuni yolg'onga chiqardingiz, go'yo uni va'dasini qilmoqchi bo'lgan ishini siz yolg'onga chiqardingiz.
Lekin qiyomatni yolg'onga chiqaradigan yo'q. Nega? Chunki qiyomat Allohning irodasi bilan bo'ladi, unga biroq qarshi chiqa olmaydi. Nega bu gap ta'kidlanyapti? Odamlar hammasi to'planib olib qiyomat bo'lmaydi desa ham barib bo'ladi. U voqea bo'ladi. Uni voqea bo'lishini to'sadigan, oldini oladigan kuch yo'q. Xofidatun rofi'a. U qiyomat voqea bo'lganda qanaqa bo'ladi? U tushiruvchi bo'ladi, ko'taruvchi bo'ladi. Nima degani desa, bu dunyoda past baland yuraverasizlar. Lekin u qiyomat haqiqiy bahoni beradi. Kimnidir jannatga ko'taradi, kimnidir do'zaxga tushiradi. Bu dunyodagi daqa aralash-qoralash ketish yo'q edi. U yerda ish to'kis hal bo'ladi. U qachon bo'ladi? Idza rujjatil ardu rajja. Ya'ni yer larziga kelganda qiyomat mana shundoq bo'lib sodir bo'ladi. Va bu satil jibalu bassa. Tog'lar parchalanib ketadi. Yer go'yo yer yoyilyapti, parchalanib. Va demak, tog'lar ham parchalanib ketadi. Tog'lar parchalanishi ko'p eslanadi qiyomat hodisasi sifatida. Demak, yer o'zgaradi. Hozirgi tog'lar bu hozirgi yerga kerak. Bu qiyomatga bu tog'lar kerak emas. Qiyomatda bu tog'lar aksincha xalaqit qiladi. U mahsharga kaftdek bo'ladi. Shuning uchun tog'lar yo'qib ketadi. Va yer mana shu tekis holatga keladi. Bu qachon bo'ladi? Qiyomatda bo'ladi. Qandoq bo'ladi? Alloh biladi. O'zi to'shab qo'yganda o'zi qanday to'shab yumaloq qilib qo'ygan bo'lsa, shuni shundoq tekis qilib qo'yadi. Kim yerni yumaloq qilgan? Hech kim bilmaydi. Alloh qilgan. Ya'ni hech kim uni guvoh bo'lmagan. Alloh yumaloq qilib qo'ygan. Endi xohlagan vaqtda uni tekis qilib qo'yadi. Tog'lar chang to'zonga aylanib ketdi. Va bu satil jibalu bassa. Fakanat haba'an munbassa. Tog'lar chang to'zonga aylanib ketadi. Va kuntum azvajan thalatha. O'shanda sizlar 3 toifa bo'lasizlar. İnsoniyat o'shanda 3 toifa bo'ladi. Was-sabiquna as-sabiqun. Birinchisi sobiqlar. Ya'ni ilg'or kishilar. Bular dinda sobiq bo'lgan odamlar. Dinda ilg'or bo'lgan odamlar. Bular jannat ahlining eng ulug'lari hisoblanadi. Allohning yo'lida dinda muqaddam bo'lgan insonlar. Taqvoda, ilmda, harakatda va hokazo. Ularning asosiy belgisi nima? Ulaikal muqarrabun. Ular Allohga yaqin bo'ladi. Mana shu oyat insonni demak Allohga qurbat hosil qilishga urinishga undaydi. Qurbat nima bilan hosil bo'ladi? Hadisda aytilgan, Rasululloh akram alayhissalom aytganlar, Alloh aytdi. Bandam menga farz amallari bilan farz amallaridan ko'ra menga mahbub amal keltira olmaydi. Va bandam nafillar bilan menga yaqinlashib kelaveradi. Hatta uhibbu, men uni oxiri yaxshi ko'rib qolaman degan. Demak, ixtiyoriy ibodatlar qurbatga olib keladi. Badaniy bo'ladimi? Aqliy bo'ladimi? Til bilan bo'ladimi? Moliyaviy bo'ladimi? Farqi yo'q. Majburiysi u Allohga sizni yaqinlashtiradi qaysidir darajada, lekin qurbat hosil qilishga u farzni o'zi kifoya qilmaydi. Farz eng ulug' amal. Bandam men uchun eng suyukli amal o'zim buyurganim deydi Alloh. Lekin yaqinlashtiruvchi amal u ixtiyoriy amallar bo'ladi. Shuning uchun muqarrab kishilar ular muqarrab bo'lishi uchun ularda ixtiyoriy o'z chin ko'ngildan o'zini qiynab, biroz nafsini qiynab, o'zini biroz mehnat bilan ixtiyoriy amallarni qilish bilan ular qurbatga ega bo'ladi. Ular ne'matlarda bo'ladi. Ya'ni jannatun na'imda bo'ladi. So'rlarda yonboshlab o'tirishlar, bir-biriga qarab, atroflarda yosh-yosh yigitlar, yosh-yosh bolalar, yosh-yosh bolalar xizmat qilishadi, nima tashib, narsalar tashib, ularga ichimliklar tashib. Nega shunaqa? Yosh-yosh yigitlar ularga xizmat qiladi deyilsa, yosh, mana masalan 12 yashar, 13 yashar bolalar yugurib xizmat qilsa ko'zingiz quvnaydi. To'g'rimi? Ko'zingiz quvnaydiki, ular sizga yoshlikni eslatadi. Sizga xuddi hayotni uzun qilib ko'rsatadi.
Cennette bana şuna yaş yaş hizmetkarlar buluşu, o cennetilerini keyfiyetini hem kötülüşü için hem kulaylıklar var. Bu mesela yaş katı adam, yaş Kur'an-ı Kerim'de bana yaş yaş balaçalar hizmet kıladı. Degen gap nega aytiladi desa, o xursandchilikni, kayfiyatni yuqoriligini ifodalash uchun aytiladi. Bu dunyoda ham shunaqa. G'odaygan, g'odaygan gudusda gudusda odamlar xizmat qilyapsa, bir narsa aytishgan xijolat bo'lasiz. Keyin u hali yurish-turishi ham boshqasi ham besonaqa bo'ladi. Yo'q, jannatning xizmatkorlari unaqa emas. Epchilik qipchan bolachalar, yosh-yosh mana shunaqa xizmatkorlar bo'ladi. Ular sizi kayfiyatiga kayfiyat qo'shadi. Shuning uchun mana shunaqa Alloh subhanahu va taolo ularni shunday qilib qo'ygan. Shuning uchun ba'zi bir asarlarda keladi, kofirlarning bolalari jannatning xizmatkori bo'lishi mumkin degan ehtimol bor misol uchun. Ana shunaqa jannatning xizmatkorlari, xizmatkor yigitlari bolalari, ya'ni bolalar o'rnida xizmat qiladi degan gap bor. Sullatun minal avvalin va qalilun minal akhirin. Bu sobiqlar, ya'ni ildam kishilar. Sullatun minal avvalin va qalilun minal akhirin. Ular oldinda ko'p bo'lgan, oldinda. Keyingilarda ichida oz bo'ladi. Buni mufassirlarimiz juda uzun tafsir qilishgan. Avvalgi ummatlar ichida ko'p, keyingi oxirgi ummatlar ichida oz deb tafsir qilganlar ham bor. Ikkinchi tafsir, boshqa tafsir bu oldingi islom ummatining oldingi sahobalar, tobiylar ichida ko'p, keyingilardan oz bo'ladi degan. Mana shu tafsir, demak, tafsir yaqinroq tafsir hisoblanadi. U paytlarga nisbatan hozir musulmon ko'p-ku. To'g'rimi? Balki hozir ko'p turdi desa, u nisbiy bo'lishi ham mumkin. Ya'ni oldingi ummat, sahobalar, tobiylar ichida ularning aksari sobiq edi. Ularning aksari sobiq edi. Ozchiligi o'rta ashabul yamin, o'ng qo'l egasi edi, sobiq emas edi. Lekin keyingi ummatlarda ashabul yamin ko'p bo'laveradi, o'ng qo'l egasi jannatga kiradigan. Lekin sobiq kam bo'ladi. Mana shundoq tafsir qiladi mufassirlarimiz. Ular ana la yusaddaun anha wala yunzifun. Ularga sharoblar ulashilganda qadahlarda, ko'zalarda, kosalarda to'la-to'la may uzatiladi. Lekin unda bosh og'rig'i ham yo'q, la yusaddaun anha wala yunzifun. Va mastlik ham yo'q, xushsizlik ham yo'q. Ya'ni xushni olish ham yo'q. Maslik yo'q. Mana shu oyatni tafsirida ulamolarimiz aytadilar. Qur'oni Karim mana xamirni, shuni xamir demasa bo'lmasmidi? Ichimlik bor desa bo'lmasmidi? Nega xamirni ishlatgan? Insonlarda baribir hozirda ham jamiyatlarda mana siz bilan biz namozxonlarni hisobga olmang, aksar insonlar xamirni ichadi. Insoniyat jamiyatiga qarasangiz, masalan, ba'zi xalqlar hammasi alkash. To'g'rimi? 90% alkash bo'ladi. Insonlar mana shu xamirga qiziqadi. Lekin Qur'oni Karim atay bularga xamir so'zini ishlatadiki, sizlar ichayotgan narsa u xamir emas u asli. Asli sizlar ichsizlar, ichsizlar arziydigan, sizlar kuyishlik istasizlar arziydigan u jannatda u. Ana shu ma'noda buni demak xamir nomini Alloh Qur'onda ishlatgan. Bundan mutasavvuflar foydalangan. Ya'ni tasavvuf shariati bundan foydalangan. Tasavvuf shariatida may Allohning muhabbatiga nisbatan ishlatiladi. Iymonga nisbatan ishlatiladi, ilmga nisbatan ishlatiladi. Nega uni may deysizlar desa ular aytadiki, mana u haromxo'rlar, haromlarni ichadiganlar, haromlarni ichadiganlar. Bular lazzat shunday deb o'ylayapti. Biz buni may deymizki, haqiqiy kayf mana bunda, ilmda, iymonda u. Biz mana shunga, demak, mana shundan biz rohat olamiz. To'yinki ular anglasin, haqiqiy rohat bu yoqda. Haqiqiy may bu yoqda, shuni anglasin deymiz. Sizlar bu g'alish so'zni ishlatib
hata qilmayapsizlar mi? İmonga, ilmga, Allohning muhabbatiga mayni ishlatib, desa ular aytadiki, Alloh Qur'onda jannatning ichimligiga xamirni ishlatgan-ku deydi. Lekin boshqa bir oyatda uning sifatini o'zgartirib qo'ygan. U sarxush qilmaydi, boshni og'ritmaydi deb qo'ygan-ku. Biz ham xamirni mayni ishlatamiz Allohning muhabbatiga, ma'naviy narsalarga. Lekin bu ular aytayotgan narsa moddiy narsa emas deb buni vasfini to'g'rilab qo'yamiz. Lekin aynan may deyishimizga najoz bu bunda bir qancha tashbihga asoslar bor deb Abdurrahmon Jomiy 8 tami 10 tami asosini keltirgan sababni. Mana shu oyatlardan ushbu ma'nolarni biz demak mulohaza qilishimiz mumkin. Ularga demak ularga yaxshi meva chevalar bor. Va ularga ishtahalar tortadigan qush go'shtlari bor. Qush go'shti bu desert, ya'ni nihoyatda tansiq taom hisoblanadi. Qush go'shti bormi, qolganini qo'yaverasiz. Qush go'shtlari ham qanaqa bo'ladi? Hadislarda keladi, "Ashu qushni yegim kelyapti" desa, shundoq qo'lingizga tayyor go'sht bo'lib tushadi. Yeysiz, shunda qusvayni qo'ysangiz, yana qaytib qush bo'lib uchib ketadi. Nimaga shu qaytib qush bo'ladi? Alloh boshqa yarata olmasmidi? Yo'q. U yerda shundoqki yegan nizdan keyin siz bitta jonivorni yeb qo'ydim-da degan achinish ham bo'lmasligi kerak jannatda. Bitta jonivor kamaydi-da jannatda, bitta qush kamaydi. Shu ham bo'lmasin. O'sha ham bo'lmasin, joyiga qaytib qolaveradi. Mevani uzas, yeysiz, qaytib yana meva chiqib qolaveradi. Jannatning rizqi mana shunaqa kamaymaydi. Moidada Iso alayhissalomga moida tushgan, yeyishgan kamaymagan. Mana shu Rasul akram alayhissalotu vasallamga mo'jizalar berilganda taom ko'payishi berilgan, bilasizlarmi? Hammamiz ko'p bilamiz, ko'p eshitganmiz, eslaymiz. Bu jannatdan ishora. Mana sizlar mana payg'ambar alayhissalotu vasallam shunday qo'llarini sop qo'ysalar, ha? Ana Ahzobda Jabir ibn Abdulloh aytibdilar, tandirdan non uzyaptilar, olyaptilar, ketaveradi, tugamayapti. Go'shtni olyaptilar, sho'rvadan go'shtni olib suvini quyyaptilar, bir kichkinagina qozon o'zi. 300 ta odamga yetib oshib qolyapti. Mana shu sizlarga jannatdan ishora. Sizlar qo'linglar bilan qilganini Alloh xohlasa ko'paytirib qo'yadi. U jannatni o'zi yaratib qo'ygan u. Sizlar qo'linglar bilan qilmaysizlar uni. U endi cheksiz bo'ladi. Va uni jannatni mana jannatda hech qanaqa ozgina ham og'riq, og'rinish bo'lishi mumkin emas. Yo'q, hech qanaqa kayfiyatni buzadigan narsa yo'q. Qushni yesangiz qaytib qush bo'lib qolaveradi. Siz bitta qushni kamaytirib qo'ydim jannatdan degan tashvishga ham sizga demak hojat qolmaydi. Yana u yerda hurayinlar bor. Hurayin. Mana shu joyda biz hurayinni keyingi oyatlarda mana tafsirda keyingi oyatlarda ayollar jannat ayollar ham hurayinga aylanish haqida keladi. Inshaalloh mana shu joyda biz hurayin haqida biroz to'xtalib o'tamiz. Ular xuddi saqlangan durga o'xshaydi, marjonlarga o'xshaydi. Ya'ni saqlangan marjonligi shuki, birovning nazari ham tushmagan bo'ladi. Nega mana shu narsa maqtalgan? Chunki Alloh erkakni shunaqa yaratgan. Alik qaynonalar kelini xafa qilsa, o'g'liga aytadi-yu, onasi o'tmaganini olib beraman deydi. Ya'ni inson tabiatida mana shu hech kim yetishmagan narsaga yetishish o'zi bor. Xususan erkakda hech kim yetishmagan ayolga yetishish istagi bor. Alloh subhanahu va taolo insonni ana o'sha istagini qitiqlaydi. Jannatdagi hurlar biron nazar tushmagan bo'ladi. Ular chodirlarda saqlangan degani shuki, nazar tushmagan. Nima uchun jazaan bima kanu ya'malun? Ular qilgan amallarga mukofot o'laroq bu. Endi ular maishat zo'r ekan, maishat yaxshi ekan. Lekin ijtimoiy aloqalar qanaqa bo'ladi? Ijtimoiy aloqalar. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thima. U yerda hech qanaqa bir gunoh gap, lag'u gap yo'q. İlla qilan salaman salama. Faqat salom, salom va salom. Ya'ni faqat yaxshi gap bo'ladi, faqat ko'nglingizni ko'taradigan gap bo'ladi, faqat xursandchilik bo'ladi. Shu joydan mana shu joyda lag'udan biz bu dunyodan rohat olamiz-ku o'zi. Masalan, odamlar lag'u bilan kun kechiradi kerak bo'lsa. Nega jannatda lag'u bo'lmaydi? Chunki jannat ahli lag'udan rohat olmaydi. Jannat ahli lag'vdan rohat olmaydi. U o'zi ibodati yo'q jannatda.
Cennet ibadet bo'ladi mı desa bo'ladi. İhtiyari bo'ladi. Xohlasa qilaveradi. Mazaqingiz kelib qiladi ibodat. Lekin majburiy ibodat yo'q cennette. Majburiy ibodat bu dünyada. Bu dünyada majburiy ibodatni qilasiz, u yoqda namoz vaqti bo'lib qoldi, hozir endi uyg'onish kerak. Tahorat qilish kerak, suv sovuq ekan, baribir qilishim kerak-da endi. Unaqa gap yo'q. Unaqa majburiyat yo'q. Lekin siz rohat uchun qilasiz. Rohat uchun, lazzat uchun ibodatni qilaverasiz, zikrni qilaverasiz. Lekin jannat ahlida lag'v bo'lmaydi. Nega desa, jannat ahli lag'vdan rohat olmaydi. Shuning uchun bu dunyoda ham jannatiy kishilarning xislatiga ega bo'lib qalb zikrdan, dunyoni jannati zikrimidi, Allohni zikrimidi? Allohni zikrdan bahramand bo'lgan qalb bu dunyoda ham lag'vdan rohat olmaydi. O'shaning uchun ular va iza marru bil lag'vi marru kiroma. Furqonda o'rgandik-ya, Furqonda. Ular lag'vdan rohat olmagani uchun qalb zikr bilan zikrdan suv ichgandan keyin u lag'vdan yuzi g'irib qoladi. O'shaning uchun ular lag'vni oldidan o'tayotganda kiroman, kiborlarcha o'tib ketadi. Mesela parvo qilmay o'tadi. Agar lag'vga ketayotgan bo'lsa, demak qalbda u maqom yetishmagan bo'ladi. Mana shuni har birimiz o'zimizga mezon qilib olsak bo'ladi. Va buning rohati mana jannat ahliga agar lag'v rohat bo'lsa, lag'vni Alloh jannat ahliga berar edi. Nega lag'vni jannat ahlidan mahrum qildi? Jannat ahliga yo'q deyapti. Chunki lag'vda aslida haqiqiy lag'v haqiqatan aslida insonning sof qalbiga lag'vda rohat yo'q o'zi aslida. Faqat vazayyana lahum shaytonu amalahum. Amalni shayton chiroyli ko'rsatib, shu lag'vni sizga chiroyli ko'rsatadi. Aslida lag'vda hech qanaqa insonga rohat, huzur yo'q aslida. Aksincha lag'vdan keyin inson agar aqli bo'lsa, qalbida uyg'oqlik bo'lsa, afs qiladi. Shu bekor tushuncha ekan, bekor behuda gap bo'ldi deydi. Jannatda lag'v bo'lmaydi, chunki jannat ahli u aqlini yegan odamlar emas ular. Ular lag'vda gaplashib qo'ysa agar afs qilib qolishi mumkin. Shu bekor bo'ldi shu gap. Chatoq bo'ldi deb qolishi mumkin. Shuning uchun lag'v yo'q. Chunki ular afsus qilmasligi kerak hech. Jannat ahli Ziyoddin Qoraqay muftiy rahmatullohi alayhining bir suhbatlarida eshitganmiz endi. Men boshqa naqlni bilmayman. O'sha kishidan eshitganmiz endi. U kishi olim odam aytgan. Suhbat degan ilmiy suhbat, zikr, yaxshi suhbat shundoq ne'matki dunyoda. Mana shu o'tirishimiz inshaalloh. Mana shu zikr, ilmiy suhbat shunchalar rohatki, jannat ahli jannatga kirganda ham dunyodagi yaxshi suhbatni eslar ekan. Ya uzr, aksincha, adashib ketib qoldim. Do'zax ahli do'zaxga kirganda ham yaxshi suhbatni eslar ekan. Jannat ahli jannatga kirganda ham yomon suhbatdan chakki o'gan ekan degan nadomatni qilar ekan. Jannatning o'ziga nadomat yo'q. Bu dunyo uchun nadomat qilish mumkin. Masalan, darajasi yuqori bo'lib ketgan oshnangizni ko'rasiz. Qur'onni yodlagan, amal qilgan ko'tarilib ketibdi. Allohning yo'lida nimadir xayr ihson qilgan, nimadir xullas zo'r ish qilib qo'ygan dunyoda. Maqom ko'tarilib ketgan. Qarasangiz, u tepaga ko'tarilib ketgan. Siz dunyoda qo'shningiz bilan yashardingiz. Dunyoda sal mensimagansiz ham, chunki u sal boshqacharoq, mundoroq yashardi kerak bo'lsa. Siz undan o'zingiz taqvodor deb o'ylagan bo'lishingiz ham mumkin. Lekin uni Allohga siz bilmaydigan amallari bor, ko'tarilib ketibdi. Nima qilgan ekan shu qo'shni shuni men ham qilsam bo'lardi ekan, deysizmi? Deysiz. Lekin jannatning o'zidan afsus yo'q bo'lmaydi. Lekin xuddi shuni singari jannat ahli dunyoda agar yomon kishilar bilan yomon suhbatda bu ishtirok etgan bo'lsa, agar u jannatga kirsa ham shu suhbatdan afsus qiladi. Lekin yaxshi suhbatdan do'zax ahli do'zaxga tushganda ham xursand bo'ladi. Bu yo qiyin bo'lyapti-yu, lekin o'shanda mazza qilgan ekanmiz deb o'shaning rohati uning qalbida unga yupanch beradi deb gapirgan Ziyoddin Qoraqay muftiy rahmatullohi. Ana shuni singari jannatda jannat ahli lag'vdan nihoyatda lag'vdan uzoq bo'ladi. Ular faqat salom, faqat yaxshi gap, faqat bir-biriga yaxshi tilakda bo'ladi. Nega Qur'on jannat ahli faqat salom aytadi deydi? Chunki ularda g'illig'ash bo'lmaydi. Allohdan ham salom keladi, farishtalardan ham salom keladi, bir-biridan ham faqat salom keladi. Shuning uchun salaman salama, faqat salom bo'ladi. Unisi ham bir, bunisi ham hammasi bir-biriga faqat yaxshilik tilakda bo'ladi. Nega? Chunki ularda g'illig'ash bo'lmaydi.
Ondan keyingi ikinci taife var. Ular on kol egeleri. Yani ular kitaplarını on tamamından aladılar ular. Ular sidr zorlarda bo'ladilar. Ya'ni fi sidri mahdud, ya'ni tikonsiz sidrlarda bo'ladilar. Sidrni hozir bargini olib kelishyapti-ku. Olib kelib sotyapti sidrni, bargini. Sidr nihoyatda chiroyli daraxt bo'ladi, lekin tikon bo'ladi. Bu dunyoda tikoni bo'ladi, lekin oxiratdagi sidrning tikoni bo'lmaydi. Va talhim mandud. Sermiva bananzorlarda bo'ladilar. Va zillim mamdud. Keng soyalarda bo'ladilar. Keng soyalar, soyalar shunchaki shunchalar kengki, otliq bir necha yil ot choptirsa jannatning daraxtining soyasidan chiqa olmaydi. Shunaqa keng soyalar bo'ladi. Oqar suvlar bo'ladi. Va fakihatin kathira, va ko'plab meva chevalar bor. La maqtu'atin va la mamnu'a. Ana. Ular tugamaydi ham, man qilinmaydi ham. U Odam alayhissalomga man qilinganida bitta meva. Endi jannatda man yo'q endi, man qilish taqiq yo'q endi. Bu dunyoda ham hozir taqiq bor. Bir ikkita narsalar taqiq qilingan, harom. Lekin jannatda taqiq yo'q. Ne'matlar ochiq hammasi, 100%. Nega jannatda taqiq yo'q desa, endi imtihon yo'q endi. Va furushi marfu'a amada. Va furushi marfu'a. Baland to'shaklar bor. Baland to'shaklar, ya'ni qalin to'shaklarda bo'ladi. Yana marfu'a ko'tarib qo'yilgan degani o'zi. Osma karavatlar deylik, mana shunga o'xshash joylarda ular rohatda bo'ladilar. Inna ansha'nahunna insha'a. Jannat ayollarini biz qaytadan yaratamiz. Faj'alnahunna abkara, ularni bokiralarga aylantiramiz. Uruban atroba, ular suyukli va erparvar jononalarga aylanadi. Li ashabil yamin, jannat egalari uchun deyiladi. Mana shu oyatni tafsirlarida biz Hurayn jannatdagi mana shu mavzu haqida qisqacha to'xtalib o'tamiz. Rasul akram alayhisolatu vasallamning huzurlariga ammalar kelib so'ragan. Keksa ayol edi. Ya Rasululloh, kampirlar ham jannatga kiradimi deganlar. Deganda Rasululloh akram alayhissalom, yo'q, kampirlar jannatga kirmaydi deganlar, jiddiy. Desalar, hali ayol yig'lab ketyapsa, keyin chaqiringlar deb qaytarib, mana shu oyatni o'qib berganlar. Inna ansha'nahunna insha'a. Biz ularni qaytadan yaratamiz. Faj'alnahunna abkara, ularni bokiralarga aylantiramiz. Ya'ni jannatga ayollar 18 yosh, yoki 20 yosh atrofida, shu noqur'on eng go'zal yoshda, eng to'lishgan yoshda kirib boradilar. O'sha holatda abadiy shundoq bo'ladi, qarimaydi endi. Ana sen 18 yashar, 16 yashar qiz bo'lib kirasan deganlar Rasululloh akram alayhisolatu vasallam. 18 o'zi hadislarda 25 yosh ayollar, 33 yosh erkaklar bo'ladi degan ma'nolar ham keladi. Ana demak, ana shundoq. Navqiron eng yosh yoshda, eng yosh demak, durkullagan yoshda bo'ladi ayollar ham. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Rasululloh akram alayhissalom hadislarda jannatda hurlar borligini ko'p bora ta'kidlaganlar, aytilgan. Savol tug'iladi, nega erkaklarga hur va'da qilinaveradi-yu, ayollarga erkak va'da qilinmaydi? Masalan, misol uchun ayollarga, erkaklarga har maqtovli hurlar. Hurayn degani o'zi shahlo ko'z, qorachig'i qorasidan ajragan degani. Qorasini oqa ajragan, qorasi ham tiniq qora, oq ham tiniq oq va ko'zi shahlo degani. Ana shunaqa shahlo ko'z. Yana ta'riflar kelyapti. Marjonni singari, durni singari, gavharni singari bo'ladi. Hadislarda keladi, iligi ko'rinib turadi. Ha? Ha. Mana shunaqa ta'riflar bilan ularni demak erkaklarga ana shunaqa huriylar borligi aytiladi-yu, nega erkaklar, ayollarga u gap yo'q, unga o'xshash va'da yo'q desa, birinchidan Alloh subhanahu va taolo inson shunaqa yaratgan.
Yani erkek ayolga qiziquvchan. Ayol esa erkakka qiziquvchan emas aslida. U ayol aslida erkak bilan pushtipanoq topadi. O'sha jihatdan unga mayil qiladi. Bahralanish ma'nosida esa erkak asosan bahralanishga ishqiboz bo'ladi. İkincidən, ayollar tabiiyatan u 4-5 ta erkak bilan yurishni 4-5 ta eri bo'lishni istamaydi. U bitta erkakka vafo, erkakka vafo qilishni istaydi. Shu bilan rohat oladi, shu bilan nafs tinch bo'ladi, shu bilan u jismoniy ozgina mayli bor, lekin u bir necha erkakdan jismonan aytaylik undan bahra olish tushunchasi aslida ayolning tosof tabiatida bo'lmaydi. Ayol aslida bitta erkakka vafo qilishni istaydi va shundan u rohat oladi, shundan u o'zini ko'radi. Uchinchidan jannatga kimlar kiradi? Jannatga musulmonlar kiradi. Musulmonlar hech qachon unaqa demak buzuq tabiat bo'lmaydi. Shuning uchun ularga bundoq va'da qilinmaydi. To'rtinchidan musulmonlarning hayosiga, iffatiga, umuman ayol zotining iffatiga to'g'ri kelmaydi. Yaxshi amal qilsanglar 5-6 ta er bor sizlarga degan gap hech qachon ularni xursand qilmaydi. Agar shu gapni aytsa ham ayol xursand bo'lmaydi, uni iffatiga tegadi u. Alloh subhanahu va taolo o'zi bergan tabiatni o'zi bilgani uchun ayollarga unaqa va'da qilmaydi. Lekin umumiy ma'noda xohlagani bor. Ya'ni ayol xohlagan erkakka nikohlanishni so'rasa, Alloh unga shu imkoniyatni beradi. Shuning uchun Ummu Saloma roziyallohu anha so'raganlar-ku, ya Rasululloh, ayol kishi 3-4 ta erga tegib keyin vafot etgan bo'lsa, qaysi biri bilan birga bo'ladi? Degan axloqi yaxshisi bilan, ya'ni o'zi istagani bilan bo'ladi. Parvardigor shu bilan men yaxshi yashagan edim desa, o'sha bilan birga bo'ladi. Lekin ularga bu va'da demak ularga sharaf hisoblanmaydi, ularni xursand ham qilmaydi. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo ayollarga erkak va'da qilmagan. Lekin erkaklarga shu dunyoni ayollardan ikkitadan beriladi. Undan tashqari hurayn beriladi. Lekin o'zini ayoli hurayndan ko'ra chiroyli bo'ladi. Hurayinlardan ko'ra fazilatli bo'ladi. Va har gal hadislarda keladi. Har gal ko'chaga chiqib kelsa, erkak ham go'zallashib yuraverar ekan. Kirib qarasa, chodirdagi ayoli u ham borgan sari go'zallashib boraveradi. Qarish yo'q, faqat chiroyli bo'lish bor. Yana hadislarda keladi, jannatda insonlar o'ta go'zal yuribdi, erkak ham ayol ham. Lekin gohida o'sha bir xil go'zallikdan zerikadi ham ekan. Doq bir bozorga o'xshagan joy bo'lar ekan, borsa turli qiyofalar bo'lar ekan. Doq bittasi kelishgan gavdali qiyofa tursa, mana shunaqa bo'lib qolsammi desa, xuddi shunaqa bo'lib qolar ekan. Keyin lekin falonchi voy degan qiyofasi o'zgarmas ekan. Qiyofasi o'zgarib chiqqandan keyin jannat ahli uni tanir ekan. Qiyofa o'zgarib qolibdi-ku der ekan. Lekin u o'zi boshqa odamga aylanmas ekan. Ya'ni insonning xohishlari shu darajada o'zi oxiratda demak qondiriladi. Alloh subhanahu va taologa oson. Bu dunyoda ham erkakning tabiati masalan ko'proq ayollar emas erkakka nisbatan u uning iffatiga tegmaydi. Masalan aytaylik Ramazon Bo'ti o'zlarini Layatihil batilu min bayni yadayhi va la min xalfihi degan kitoblari bor. Qur'onga bildirilgan ba'zi bir ta'nalarga raddiya sifatida yozilgan kitob. O'sha kitobda men aynan mana shu mavzuni ko'tarib aytganlar. Siz masalan o'g'lingizga aytishingiz mumkin, qori bo'lsang, bo'yiga yetgan o'g'lingizga Qur'on tugatib, xatmi tugatib bersang, uylab qo'yaman desiz bo'ladi. U unga xursand bo'ladi. Lekin qizingizga qizim Qur'onni yodlasangiz, yaxshi bir erga siz beramiz desiz, u qiz xursand bo'lmaydi unga. Unga u sharaf emas u. Chunki u istaladigan ayol istalishi kerak. U istashni istamaydi. U xardor bo'lish emas, unga xardor bo'lishni istaydi. Ana shuning uchun masalan oddiy inson tabiatida mana shu narsa bor deydilar. Qizingizga siz u va'dani qila olmaysiz. Qizingizga aytishingiz mumkin, yaxshi tillo beraman, o'ynatib kelaman, zo'r ko'ylak olib beraman deysiz. Lekin yaxshi yigit olib beraman deya olmaysiz. Lekin o'g'ilga aytasiz, zo'r qoriya qizni olib beraman sizga, senga desangiz, o'g'il keyin bir pasta qori olib tashlaydi. Qur'onni yodlab tugatib. Lekin qizga u demak o'tmaydi. Mana shu tabiatdan kelib chiqib Alloh subhanahu va taolo Qur'onda erkaklarga ularga ko'plab juftlar bo'lishini va'da qiladi, lekin ayolga u gap aytilmaydi.
Nima deganingiz u? O'zi jannatga kirish bilan dunyo ayollaridan bitta ayol berilar ekan, o'zining ayoliga qo'shib ikkita ayol bo'lar ekan. Bu yoqda bo'lmasa ham yoqda iloji ikkita bo'ladi. Bu yoqda qochib yurishingiz mumkin, yoqda iloji ikkitaga tushasiz. Bitta. Endi Alloh biladi, endi o'shaqa borganda g'illig'ash bo'lmaydi, jannatda g'illig'ash bo'lmaydi. U jannatda g'illig'ash bo'lmagandan keyin u yerda tashvish ham bo'lmaydi unaqa ortiqcha inshaalloh. Bir domla gapiryapti ekanda. Jannatda hura illar haqida gapirib, jannat haqida gapirib, keyin aytibdiki, arab bu bo'lgan voiz gapirib beryapti ekanda. Gapirib jannatga kirsa eshik tagida hurlar kutib olar ekan. Mana shu hurlar menga va'da qilingan hurlar bo'lsa kerak desa, "Hojam, biz bu ammo xizmatdagi hurlarmiz. Sizni malikingiz ichkarida." Ichkariga qarab yurar ekan, ichkariga qarab yursa, yana bir xonaga kirib borsa, yana hurlar kutib olar ekan. "Shularmikin?" desa, "Yo, sizni malikingiz ichkarida, yuqorida." Keyingi xonaga kirsa, yana hurlar turibdi. Hammasi bir-biridan go'zal hurlar bo'lar ekan. Mana shular bo'lsa kerak. Hammasi borgan sari chiroyliashib boryapti. Mana shular bo'lsa kerak deb tursa, ular aytayotganki, sizni malikangiz o'z nimada? Chodirda, yuqori so'rida. Debdi, derkan. Keyin borib shunday chodirga kirsa, o'zining xotini o'tirgan bo'lar ekan. Yo'q. Ya uni o'zini jannatining xizmatkorlari ular. O'zini hurlari, lekin haqiqiy malikasi u o'zining ayoli bo'lar ekanda. U mana shu gapni va'zda aytsa, mana shu gapni aytsa. Endi buni men nimasini bilmayman, endi hadis oyatdan deb bilmayman, lekin bir voiz shu gapni aytsa, jamoatda o'tirganlardan bittasi 5-6 ta erkak xotindan to'ygan ekanda. Va shayx Allohdan qo'rq dermiş. Allohdan qo'rq dermiş. Lekin u jannat hurlari jannatiy ayollardan chiroyli bo'lsa bo'lmaydi. Unda jannatiy ayollarga u azob bo'ladi. Jannatda esa hech qanaqa bu muammo bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun jannatiy ayollar hurdan chiroyli bo'ladi. Ular juftini oldida jannat hurlarini oldidan jannat hurlaridan past bo'lib qolsa, u jannat o'xshamaydi ularga. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo jannat ayollarini hurlardan go'zal qilib qo'yadi. 70 barobar go'zal bo'ladi deydi. Hurlar, mana maqtalayotgan hurlar u jannat ayollarini oldida mudora bo'lib qoladi. Undan keyin Alloh subhanahu va taolo aytadiki, bu mana shu o'ng qo'l egalari oldingi ummatlar orasida ham ko'p, keyingi ummatlarda ham ko'p bo'ladi. Uchinchi toifa, uch toifaga bo'linasizlar deyilganda, uchinchi toifa bular chap qo'l egalari, ya'ni ularning kitoblari chap tomondan beriladi. Ular demak chap tomondan ekanidan bilinadiki, ular demak do'zax ahllari hisoblanadi. Jahannamiylar. Ular o'tli shamol, qaynoq suvlar orasida bo'ladi. Soyasi bormi ularda ham? Ularning soyasi fi zilli mamdu jannatilarga. Ularniki vazilli min yahmum bo'ladi. Ularning soyasi u tutundan bo'ladi. La baridin va la karim. Bu soya sovuq, salqinlik ham bermaydi. İnsanga bir rahat ham bermaydi, foyda ham bermaydi. İnnehum kanu qabla zalika mutrafin. Ular bu dunyoda juda maishatni qo'yib qilishgan edi. Va ular va kanu yusirruna ala al-hinsil azim. Ular katta-katta gunohlar, ya'ni shirk kufrda bardavom bo'lishgan odamlar edi. Ular aytishardiki, biz o'lgandan keyin tuproqqa aylanib, suvga chirigan suvga bo'lib tuproqqa aylangandan keyin qaytib yana
qiyomatda turamiz ekanmi? Bo'lmagan gap deyishar edi. Biz qolib ota bobolarimiz u hamma tirlar ekanmi deb unga uni qiyomatni inkor qilishar edi. Ularga endi mana bu yog'iga mana dozax ahlining oz ko'pligi haqida to'xtanilmagan. Ashabul shimalni chap qo'l egalari oldingi toifalarni singari qachon oz qachon ko'pligi haqida oyat yo'q. Bevosita ularning ana o'sha inkorlariga javob ketadi oyatda. Qul innal awwalina wal akhirin la majmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Sizlarning avvalgi va oxirilarini o'sha belgilangan kunga Alloh albatta jamlagaydir deydi. Ular zaqqum daraxtlarini yeyishadi va qaynagan suvlar ichadi. Ularni ichimliklari qaynagan suv va yiring bo'ladi. Mana sizlarni qiyomat kundagi mehmondorchiligingiz, ziyofatingiz mana shudur deyiladi ularga. Mana shu joyda demak qiyomat haqidagi oyatlar yakuniga yetadi-da, undan keyin Alloh subhanahu va taolo bandalarga xitob qiladi. Afaroaytum ma tumnun. Sizlarni biz qiyomatda qaytib tirilishimizdan sizlar ajablanasizlar, lekin mana bu qudratlarimizga nima deysizlar? Sizlar o'zingizlar haqir suvdan yaralgansizlar, sizlarni biz yaqul haqir suvdan yaratdik. Antum taxluqunahu am nahnu al-xoliqun. Uni sizlar yaratdinglarmi, biz yaratdikmi? Sizlarni orangizda hayot va o'limni hammasini biz belgilab berganmiz-ku. Biz belgilab beramiz. Belgilab berganmiz. Agar xohlasak sizlarni o'rningizga boshqa qavmlarni ham keltira olamiz, dedi Alloh. Afaraytum ma tahrusun. Ekin ekinlaringizni qaranglar. Antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Uni sizlar o'stiryapsizlarmi, biz o'stiryapmizmi? Agar xohlasak ularni biz xas qurigan xash cho'plarga aylantirib qo'yar edik. Sizlar esa voy, mana hosil bo'lmadi, qurib qoldi deyishdan boshqaga yaramasdingiz. Yaramaysiz. Afaraytum al-ma'a allazi tashrabun? İçeyatgan suvlarni ko'rmaysizlarmi? Antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun? U bulutdan uni biz yog'diryapmizmi yoki sizlar yog'dirasizlarmi? Agar xohlasak u suvlarni biz achchiq qilib qo'yardik, icha olmaydigan qilib qo'yardik. Shukr qilmaysizlarmi? Afaraytum an-nara allati turun? Yoqayotgan olovlarni qaranglar. Daraxtdan sizlarga olov chiqaryapmiz. Uni biz yoqyapmizmi, olovni biz yondiryapmizmi sizlarmi? Biz uni tazkiratan va mata'an lil mu'min. Bu dunyoda sizlar ozgina foydalanishingiz uchun olovni yaratdik dunyoda va oxiratdan eslatma sifatida yaratdik. Mana shu joyda tazkiratan va mata'an lil mu'minda qarang. Uni do'zaxdan alomat eslatma ekanini oldin keltirilgan. Va mata'an lil muqvin. Bu dunyoda foydalanishlar uchun ham u ishlaydi. Biz olovni nega yaratdik? Olovni do'zaxdan sizlarga eslatma qilib va bu dunyoda ozgina foydalaninglar deb yaratdik. O'z aslida biz bu dunyoda oldin foydalanamiz. Istifoda demak tadrijiyligiga qaralsa, biz bu dunyoda o't bu dunyoda foydalanishi oldin kelishi kerak edi. Lekin Alloh subhanahu va taolo uning eslatma ekanini oldin keltiryaptiki, bu yoqib yuravermanglar olovni, xotirjam bo'lib. Oxiratda agar sizlar iymon bilan bormasanglar, Alloh agar mag'firatiga olmasa, mana shu o'tdan sizlarga azob bor, deyiladi. Yulduzlarning joylariga qasam, fala uqsimu bima waqi'in nujum, va innahu laqasamun law ta'lamun azim. Agar bilsanglar, bu o'ta buyuk bir qasamdir. Mana shu yulduzlarni joylariga qasam deganda o'sha qora tuyniki ishora deb hozir ba'zi bir zamonaviy mufassirlar mana shundoq tafsir qiladi. Haqiqatan bu juda ulkan bir qasam bo'ladi. Innahu laqur'anun karim. Bu Qur'on, bu kitob Qur'oni Karimdir bu. Biz Qur'on Karim so'zini mana shundan olamiz. Innahu laqur'anun karim. Qur'oni Karim deymiz-ku. Alloh qasam ichib turib bu Qur'onni Qur'oni Karim degan. Shuning uchun biz Qur'oni Karim deb ishlatamiz. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Bu saqlangan kitobdadir, ya'ni Lavhul Mahfuzda saqlab qo'yilgan.
Lavhul Mahfuzda Kur'an'ın saklanışı kadar. Yani Kur'an'ın saklanışının Lavhul Mahfuzda saklanışının alahide tekitlenişi bu dünyada hem Kur'an saklanışı işare. Lavhul Mahfuzdaki bu saklan yaptı hazır gece. Hakikaten bana şundu. Harfi ham saklangan, okuluşu ham saklangan. La yemesuhu illa mutahharun. Onu fakat pak zatlar yine üşleydi. Tenzilun min Rabbil Alemin. Rabbul Aleminden nazil bulgendur. Kur'an'ı fakat pak zatlar üşleydi degen ayet. Demek ki fakat farişteler o lahul mahfuzda fakat farişteler üşleydi degen mananı birisi bir cihattan. İkinci cihattan. Kur'an'ı fakat taharatı barlar üşlesin degen. Müfessirlerimiz, fukahalarımız bana şu ayetini delil kılıp yani başka hadislerden, başka delaletlerden gelip çıkıp Kur'an'ı bir taharat üşleşine demek mümkünmez degenler, taharat bilen üçleş lazım degenler. Yaddan okusayız böyledi. Yaddaki surelerini yaddan okusayınız zararı yok. Lekin Musaf'ın üçe mahçı bulsanız, onda ne kılış gerek? Onda taharat buluş gerek. Musaf'ın üçe mahçı bulgende, bana şu cahede fikhi hükümünü kıskaca ayet bitmemiz. Musaf degende Kur'an-ı Kerim düşünmemiz. Ve Kur'an'ın Arapça yazılı buluş gerek. Meselen, Kur'an'ın manaları tercihmez degen kitap çıktı. Onda Kur'an'ın Arapça metni yok. Bunu üşese buladı mı dese, bunu üşese buladı. Bu öyle ki Kur'an hesaplanmaydı. Kur'an manasının tercümesi o. Çünkü için onu üşese buladı mı? Buladı. Lekin hürmetten taharatından okuyan okuş gerek. Lekin bana bu ayetin aslında bu kirmiydi. Bu ayetteki gap Arapça metin Kur'an'a tekişli ve o varaka tekişli. Elektron mushaflarını hem şimdi ekranda turgan paytda üşeş sal karahiyeti var deyip kararsa hem lekin öz cihazını özde mesela mushafını da açıp üşe balsayınız bunu fukahalarımız hazır caiz deydi. Ondan hem kingrağa mesela kompüterde mushaf var. Kompüterde mushaf var. Bunu ekranını üşemezden siz knopkalar bilen başkalarsınız. Mushafını açıp aldıyız. Karabokusta boladı mı? Boladı. Kompüterde oturup alıp Ali Mişken'i üşe alıp, Sıçkançası'nı üşe alıp, Mushaf'ını açıp alıp okup otursa, okusa buladı. Taharetsiz okusa, buladı. Şimdi özü Kur'an'ın imkan kadar taharet bilen okuş gerek. Yaddan okusa hem taharet bilen okuşa uğruluş gerek. Lekin gâhıda taharet bulmasa hem okusa günahkar bulmaydı. Yani bu ayet, bana bu ayetlerde Kur'an'ı üşemesin bir taharet degenge kirmeydi bu. Onge amal kılmagan bulmaydı yani. Lekin yaddan okuyanda elbette sevabı köp buladı ve Allah'ın kelamını imkan kadar taharet bilen okuyanda elbette sevabı köp buladı ve imkan kadar taharet bilen okuşka uğrunuş gerek. Lekin mushafını üçleş bu fikhi mesele. Fikhte o haligi ihlas, itkad, sevabı az köp diyen gap gitmeydi. Fikhte buladı bulmaydı, makruh konkret. Anak gibi buladı. Öne öşe kalıp, ana öşe ölçü bulan alıp karagende. Kur'an'ı yaddan okuş için taharet şartmaz. Lekin gusül katta taharet buluş gerek. Katta taharet buluş gerek. Yani, mushafta eğer, tafsir hilalda Arapça metni var. Şunun için onu taharet bulan okuş gerek. Arapça metni bulmasa sahifede. Onu demek varakını üçlese buladı. Lekin Mushaf'ın, Kur'an'ın Arapça metni yok. Varağını üşesi, özünü üşesi buladı. Elhamdülillah. Mushaf'ın ise mukavvasını hem eğer yapışken mukavva bulsa, taharat bilen üşesi gerek. Yapışmaken mukavva buladı. Mesela lateden tiki koyarız. Hazır, gılaplar çıkıyor yaptı. Onu bir taharat üşesi buladı. Yani üçüncü, üç Arapça metni var, varağını. Şimdi o bütün Kur'an'mez. Onu üşesiz buladı. Lekin Arapça metni bor varoqga kelganda o'sha varoqni tahorat bilan ushlash kerak. Aytyapmiz-ku shu gap. Masalan, siz Qur'onni qanchalar ulug'lasiz shuncha savob. Tahorat bilan bo'lishingiz savobni ko'paytiradi. Qiblaga qarab o'tirsangiz yana savobi ko'p. Ro'zador bo'lsangiz yana savobi ko'p. Tunda o'qisangiz yana savobi ko'p. Chiroyli o'qisangiz imkon qadar yana savob ko'payaveradi. Yo'q, ana u fiqhi kitoblarning muqovasi
o mushafni muqovasi emasdi endi u. Lekin lekin o'sha baribir oyat kalima, oyatlar arabcha matni bor bo'lsa, u oyat bor varoqni baribir tahorat bilan ushlash kerak. Arabcha matn bo'lsa. Elektronda esa yo'l keng. Elektronda u haqiqiy yozuv hisoblanmaydi. Uni demak ushlasa bo'ladi. Ondan keyingi oyatlarda Alloh subhanahu va taolo aytadi: "Falaula iza balagatil hulqum wa antum hina idin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun." Jon halqumga kelgan paytda sizlar o'sha o'layotgan odamni atrofida o'tirasizlar. Unga qarab turasizlar. Uni kuzatib turasizlar. Lekin sizlardan ko'ra unga biz yaqinmiz. Lekin sizlar ko'rmaysizlar, deyiladi oyat karimada. Muqarrab bandalar ruhu rayhon jannatlarda bo'ladilar. Ashabul yamin, o'ng qo'l egalariga ashabul yamindan salom bo'ladi. Endi qiyomatni yolg'onga chiqargan, Allohning oyatlarini yolg'onga chiqargan gumroh kimlar, kimsalarga esa ular endi jahannamda, jahannamda kuyadilar, qaynoq suvga bo'ktiriladilar ular. Inna hada lahu al-haqqul yaqin. Bu haq bo'lishi aniq narsa. Fasabbih bismi robbikal azim. Buyuk Rabbingni, buyuk Rabbingni ismini poklab yod et. Deb mana shu oyatlar bilan sura karima yakuniga yetadi. Voqea surasida ham demak juda ulug' ko'plab ma'nolar bor va biz ularning demak ayrimlari bilan tanishib o'tdik.